xorijdan O'zbekistonga qaytgan fuqarolar shaxsiy ma'lumotlari o'g'irlanayotgani va ularning nomlaridan kimdir mobil telefoni IMEI kodlarini rasmiylashtirayotganidan shikoyat qilmoqda. Huquq-tartibot organlari surishtiruv boshlagan. Axborot vazirligi esa ma'lumotlar o'g'irlanmasligi borasida choralar tadbirini ishlab chiqayotganini aytmoqda. Charter reyslar orqali O'zbekistonga qaytgan fuqarolar o'zlari bilan olib kelgan telefonlarni ro'yxatga olishda muammolarga duch kelayotganidan shikoyat qilmoqda. Chetdan olgan telefonning IMEI'ni registratsiya qilaman desam, bittasi boshqa IMEI'ni registratsiya qilib ulguribdi. Buning ortida katta firibgarlik borga o'xshaydi. Men kabi jabrdiydalar ko'p ekan. Masalani o'rganib to'polon ko'tarmasak bo'lmaydi chog'i, deb yozdi Erkinjon Karimov. Post ostiga boshqa fuqarolar ham aynan shu muammoga duch kelgani haqida yozgan. Facebookda Isroil Tillaboyev ismli foydalanuvchi xorijdan O'zbekistonga kirib kelgan 11 tanishining hammasi o'zlari xabardor qilinmasdan pasportlariga telefon rasmiylashtirilgani haqida yozdi. Barchasi pasportini beradi, tekshirib bu pasportga telefon rasmiylashtirilgan ekan deydi. Pasport egasi hayron, o'zi bexabar. Xullas, ma'lum bo'lishicha aeroportda yo'q bularning pasportlariga telefonlar urib bo'linyapti ekan. Bu ishda telefon biznesi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar bosh-qosh bo'lmoqda ekan, deb yozdi Tillaboyev. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 22-oktyabrdagi qarori bilan O'zbekistonda telefon qurilmalarining IMEI yoki xalqaro o'ziga xos identifikatsiya kodlarini majburiy ravishda ro'yxatga olish joriy qilingan. Kontrabandaning oldini olish uchun joriy qilingan ushbu tartib bo'yicha O'zbekiston hududida xorijdan kirib kelgan fuqarolar va yuridik shaxslar belgilangan mablag'ni to'lab, telefonlarni ro'yxatdan o'tkazishi mumkin. Ro'yxatdan o'tmagan telefonlar avtomatik ravishda bir oydan so'ng ishlashdan to'xtaydi. Ijtimoiy tarmoqdagilar ayrim mas'ullar fuqarolarning shaxsiy ma'lumotlarini telefon kontrabandasi bilan shug'ullanadigan shaxslarga sotib, o'ziga xos biznes qilayotganini aytishmoqda. Ularning ma'lum qilishicha, xorijdan kelayotgan fuqarolarning pasport ma'lumotlarini DXXning chegara xizmati chegarani kesib o'tishi bilan skan qilish orqali oladi. Ammo DXX chegara xizmati ushbu ma'lumotlarni uchinchi tarafga taqdim qilayotgani to'g'risida fakt va dalillar yo'q. Bu boradagi e'tirozlarga shu vaqtgacha jamoatchilikka oshkor qilinmagan DXXning matbuot xizmati ma'lumot bermagan. BBC axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi matbuot kotibi Sherzod Ahmatov bilan bog'landi. Ahmatov vazirlik bu kabi holatlarning oldini olish uchun bir nechta variantlar ustida ishlayotganini bildirdi. Hozir bir nechta variantlarni ishlab chiqyapti. Shu to'xtamga aka bugun kechga yoki ertagacha soat 2 gacha bitta to'xtamga kelib, variantlarni odamlarga tushuntirib bermoqchi. Nima variantlar bo'ladi? Yani oldini olish uchun bo'ladimi bu chora tadbirlar mana shu? Ya'ni misol uchun faqat kim chetga borib keladigan bo'lsa, o'zini nomiga olingan SIM karta bilan faqat shu o'tkazdirsin degan narsani ham qilish mumkin-da bu narsani. Bu hozir ishlab chiqilayotgan bittagina detalcha, bu shunaqa bo'ladi degan emas. Hozir spetsialistlar ishlayapti. Sherzod Ahmatovning aytishicha, tizim operatori bu borada huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilgan. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohruh G'iyosov BBC'ga huquqni muhofaza qiluvchi bir nechta organ surishtiruv ishlari boshlaganini bildirdi. Bir nechta huquqni muhofaza qilish organlari hamkorlikda ish boshlashgan. Vaziyat tafsilotlari yaqin kunlarda e'lon qilinadi, deydi u. Ichki ishlar vazirligi bu borada surishtiruv olib borilayotganini, pasport ma'lumotlari o'g'irlanganini da'vo qilayotgan Erkinjon Karimov ham tasdiqladi. Twitterda yozgan shikoyatidan so'ng unga Ichki ishlar vazirligidan telefon qilishgan. Ichki ishlar vazirligidan telefon qilishdi. Bu muammoni kuzatib borishayotgan ekan. Ariza yozib bera olasizmi, deb so'rashdi. Ertaga borib ariza yozib kelaman endi, deb yozdi Karimov. Oldinroq IMEI tizimidagi muammolar yuzasidan Mening fikrim portaliga 2019-yil 14-dekabr kuni jamoatchilik murojaati muhokamaga qo'yilgan edi. Mening fikrim portalida 10 mingdan ortiq ovoz olgan murojaatni 60 kun ichida Oliy Majlis ko'rib chiqishga majburidir. Murojaat tez orada 24 mingdan ortiq ovoz to'pladi. Mana qariyb 9 oy bo'lgan bo'lsa-da, hali-hanuz negadir Oliy Majlis murojaatni ko'rib chiqmadi va hozirgacha murojaat javobsiz va natijasiz qolmoqda, deb yozadi tadbirkor Feruz Allayev.